Nimaga aynan XB доставка si bilan ishlashim kerak deb o'zingizga hech savol berib ko'rganmisiz? Birinchidan, XB доставка si bu tezlik, sifat va hamyonbop narxlar. Ikkinchidan, XB доставка si mijozlarning qulayligi uchun ikkita smenada ishlaydi. Kunduzgi доставка si bor и kech paytgi доставка si bor. Kunduzgi доставка soat 14:00 dan 18:30 gacha yetkazib beriladi. Kech paytgi доставка 18:00 dan 23:00 gacha. Kech paytgi доставка ko'pincha kech payt ishdan uyga kelib, keyin qabul qilib ola oladigan mijozlar uchun mo'ljallangan. Uchinchidan, XB доставка si Toshkent shahar ichida har bitta rayonga bittadan kuryer qo'ygan. Bu degani mahsulotingiz vaqtida yetib boradi degani. To'rtinchidan, XB har bitta mijoz bilan, ya'ni sotuvchi bilan, ayniqsa ko'p доставка chiqaradigan sotuvchilar bilan kelishilgan holda, ya'ni yoki cashback yokida arzonroq qilib berib, kelishtirib berilgan narxida доставка sini yetkazib berishi mumkin. Agar XB доставка xizmati bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lsangiz, biza bilan aloqaga chiqing. Salomat bo'ling.